Buni qara hayotim. Xuddi mo'ylovga o'xshaydi-ya. Azizim, 10 yoshli bola emassan. Bas qil. Bu juda ham noqulay. Tushundim. Bu ovqat yaxshi ekan, azizim. To'g'ri aytasan. Kuning qanday o'tdi? Yaxshi. Azizim, qara, daraxtni tepasini. Ko'rdim. Yaxshi. Azizim, qara, oqtosh. Zo'r. Azizim, senga qiziq emasmi? Aytdim-ku, ajoyib. Qara. Yaxshi. Azizim, qara, bu juda mukammal. To'g'ri aytasan. Azizim, qayerga ketyapsan? Hayotim, yaxshimisan? Atrof juda ham ajoyib. Nega menga gapirmayapsan? Nima, muammo bormi? O'zing aytding-ku, axir menga yosh bolaga o'xshamading.